Matiz bor, yili 2006 yil, 5 Matiz. 35 milyon deyil yaptı. Metanı ne istedik? 65 istedik metanı bor. Kreski kandı? Orka kriloda petnozu bor. Hogan joyu toza. Balonlar yangi turibdi. Aylantirib ko'rsataman sizlarga. Super Matiz. Mana shoxlari ham bor. Bagajı. Orqada o'rninglari ham joyida. Salonni ko'rsak, salon super. Chiqol taqilgan. 5 Matiz yaxshi. 35 million deyilyapti. Savdolashasizlar, kelishtirib beradi. Xo'p, 162 million. 162 000 kilometre yürgen prabege. Pol radnoy. Salon bitti bana magnetofon koyulgen. Hogan joyi özünüki hamasi. Fakat nakta. Variant ise bilen miyim nakta odası fakat. Yani variant kendi ağırlığı seçiyorsun. Kelisi de böyle de. Bartırçı. Yağıt pülge. Pülge ha. Telefon numarası. 93'lik. 93'lik. 763. 763. 75 olmuş. 75 olmuş. Kayırdı ki? General. General. Sobrahın. General Sobrahın. Bana yangi paçka damas var iken. 2020 yıl. 5 probek. 82 milyon aytılı yaptı. Geliştirip herhalde. Aylantırıp görsatamazlar ki. Böyle. Balonlar hem yangi turibdi. Gedo balon koyulgan. Hop, mana. Bu taraftan ham ko'rinishi. Esartamas. İçi polni radnoy chiqana o'zgarishi. Balon yumshoq balon koyulgan. Probek Brazil. Brazil. Hop. Buni aka savdo ham bo'ldimi? Savdo ham bo'layapti. Faqat narx sotasiz? Variantdan beraveraman. Variantga gaplashsa bo'ladi. Telefon nomeringizni ayting. 91lik. 91lik. 517. 517. 0222. 0222. Mana oq Matiz bor, yili 2010 yil, 38 million deyilyapti. Ha, akajon. Metan o'rnatilgan. Balonlar yaxshi turibdi. Kraska qanday? Ha, mana shu yerda petnosi bor ekan. Qolgan joyi toza. Mana buni ko'rsataman yonboshdan. Odam ko'p, tiqilinch. To'g'ri tushunasizlar. Mana orqa stoplar almashtirilgan, xrustalni qilingan. Devorning joyida super Matiz ekan. Qayerdiki? Termizdiki. Termizdiki mashina. Salonni ko'rishingiz mumkin. Salon super. 85 000 kilometr yurgan. Mana pol radnoy mashina. Bu faqat naqd sotasiz? Naqd bo'lsa, savdo ham bo'ldimi? Savdo bo'ldi. Nechiga bermadi? 34.5. 34.5 ga bermadi. Siz 38 deb turibsiz, kelishtirib berasiz-da shunga qarab. Telefon nomerini ayting. 265 94'lik 265 54 54. Bu bor ekan, yili 97 yil, 55 million deyilyapti. Ya'ni Damas labo qilingan, polni dokumentalni qilingan. Bars balon qo'yilgan, yangi balon. Tayyor ishga ishlashga tayyor qilingan mashina, taylarini ham ko'ramiz. Metal o'rnatilgan. Ichi. Shuni olasizda biznesni boshlayverasiz. 55 million aytilishi, kelishtirib beradi endi. Salonni ham ko'rsak, saloni chiqor qilingan. Xo'p, 528 000 km yurgan probegi. Faqat naqdmi yoki variantda bo'ladimi? Yo'q, varianti yo'q. Faqat naqd. Telefon nomerini ayting. 97. 97lik. 636. 636. 00. 00. 01. Qayerdaki? Denovda. Denovda. Mana 2010 yil Matiz 32 million aytilyapti.
görünüşü. Propan oynatılgın eken. Balonları yangi turibdi. Aylantirib ko'rsatamasizlarga. Baban orqalari super teko, devorniklari joyida. Aylantirib ko'rsatayim hali bu taraflarni sizlarga. Salon. Chol taqilgan. Prostoy salon. Bu tarafdan probegini ham ko'ramiz hozir. Qayerdagi mashina? Sherobot. Sherobot 189 000 km yurgan. Bu metan bormi? Yo, propani bor edi, propan bor. Faqat naq sotiladi. Naq. Savdo ham bildimi? 27 bilan. 27 ga bermadingiz, 32 deb turibsiz. Ha. Telefon nomerini ayting. Telefon nomeri 97 97 lik 365 30 Yangi 2020 Damas bor, 81 million aytilyapti. Chol poli qilingan, kraskasi toza. Yangi mashina, mana balonlari ham yangi turibdi. Green Max balon qo'yilgan. Bir aylantirib ko'rsatay. Xo'p, mana bu yerdan ham ko'ramiz. Mana chiqollar qilingan, poli qilingan, mana patologlari ham qilingan kerak bo'lsa. Mana oldi salon ko'rinishi. Probega necha aka? Probega? Probeg. 8000 km yurgan. Buni faqat naqd sotasiz? Ha. Savdo ham bo'ldimi? Bo'ldi. 81 aytilyapti, kelishtirib beradi. Telefon nomerini ayting. 90'lik 266 17-72 Ana 28 milyonga oq matiz bor ekan. Mana chiroylikkina turibdi. 25 savdo bo'lgan, berilmagan. Mana balonlari ham yangi turibdi. Mana aylantirib ko'rsataman sizlarga. 28 aytilyapti, 25 berilmagan. Super teka ekan, devorniklari bor. Bo'ldi bor da endi. Yerdan ko'rinishi. Chol taqilgan ekan mashinaga. Salon super. Probega 314 000 km yurgan. Yili necha edi? 2006. 2006 yili. Faqat naqd sotasiz, variant bo'lmaydi. Telefon nomerini ayting. 97'lik 532 90 Qayerdagi mashin? Qumqo'rg'on Qoratirba. Qumqo'rg'ondiki. Bo'ldi aka. Matiz bor ekan, yili 2009 yil. 35 million aytilyapti. Propani bor. Xo'p, mana balonlari ham yangi turibdi. Aylantirib ko'rsatay sizlarga. Mana yon boshdan. Super Matiz. Tutti yang bo'lgan. Chol taqilgan, rezinlari joyida. Xo'p, 115 000 km yurgan probegi. Mashina yaxshi holatda. Bemalol telefon qilib gaplashaverasizlar. Variant bo'lmaydi, naqd faqat. Savdo ham bo'ldimi? 29 ga bermadingiz. Qayerdagi? Qumqo'rg'ondagi. Kraska qanaqa? Mana bu yerda pet kraska bor, qo'yib beradi. Mana shu yerda pet kraska bor, qolgan joyida. Bo'ldi, radni mashina. Telefon nomerini ayting. 99lik 755 5790 Mana yana bitta 2020 Damas bor. 4 balon almashtirilgan, metan qo'yilgan, poli qilingan. 83 million aytilyapti. Xarajat qilingan mashinaga. Kraskalari toza. Mana Gentro balon qo'yilgan. Xo'p.
ayarını hem gördüm. Bu yenge maşına çıkana kadar kafası yok. Kolik sentyabr ayda çıkan eken. Bir yüzü, 1730 kilometre yürgen prabege. Haydaşka tayyorlanıyor maşına. Fakat nakıl otuladı. Oluş gerek, kesinlikle oluş gerek. Telefon nömerde etasın. 91'lik 512 57-42. Yani yana bitti matiz var. Yeli 2005 yıl 35 milyon aytılı yaptı. 30 milyonga berilmagan. Kelishtir 30'dan balantını söylesinler. Motorları zor moy yemer ekan. Metan iştalik. 65 litrelik metan koyduk. 65 litrelik metan. Akümülatör yangi ekan. Radyatör, balonlar yangi. Balonlarım 4 ta balon yangi koyulgan. Kreske kanaka. Ha, petnolari bor-a? Hop, kichkina petnolari bor ekan kreskani. Qayerda mashina? Qiziroqda mashina, super Matiz. Ular ishlasamiz. Hop, yana ichini ham ko'ramiz salonda. Salon super. Chiqol taqilgan, mana orqalari ham. Qolgan joyi radnoy 288 000 km yurgan probega. Faqat naqd sotiladi. Naqd. Faqat naqdga mana o'tdi. Barter ham gablissa bo'ladi, demak. Lasetti bo'lsa barterga gablissa bo'ladi. Telefon nomerini ayting. 88 lik. 845. 845. 49-49. 49-49. Mana Labo bor ekan, yangi 2020. Xo'p, 100 million aytilyapti. 35 talikdan 2 ta balon qo'yilgan, gaz balon. Odam uru bo'lgan. Mashina yangi mashina, aylantirib ko'rsatadi degan chi qanaqa. Nimasi yo'q, hamma joyi zo'r, mana metan qo'yilgan ikkita. Ular o'tiringlar-ku. Bo'ldi, yetadi. Yangi turibdi-ku mashina. Xo'p, mana salon ham. Polni radnoy, faqat gaz balon qo'yilgan. 1000 13 000 km yurgan. Bunaka savdoing bo'ldimi? Neç pulga vermadiz? 90 milyonga vermadiz. 90 ga vermadiz. Ya ko'ngilingiz necha misol o'sha naqd sanasi beraveradi. Necha? Endi kelsa kelishaveramiz. Ha, kelishaverasa faqat naqd sotasiz. Naqd sotamiz. Bo'ldi. Telefon nomeringizni ayting. 91lik 513 99-93. Oqmatiz bor ekan, yili 2011 yil 38 million deyapti. Temir metani bor. Xo'p, mana ko'rinishi. Holati zo'r turibdi mashinani. Balonlari ham yaxshi holatda. Deyarli, yani kirasi qanaqa? Kraska shu kriloni bir uchida bor ekan, qolgan joylari chetda. Petno bor ekan, ular bor, super ekan. Toshkent nomer. Petnolar bor ekan-da, ikkita petnosi bor ekan, bu yoqda ham. O'yinchi bor bitta joyda. Keyin salon super ekan, mana kinopkalik. Chiqol taqilgan. 132 000 km yurgan, probega bir qo'la. Bir qo'l qayerdiki? Toshkentski mashin. Egasi yerda deyman. Egasi deyman, naqa. Dokumenti problem bo'lmaydi, ha? General desi, general. Xohlasalaring general olasalar davernis bilan ham yoki naqsa bo'ladi bemalol. Faqat naqd sotiladi. Naqd. Telefon nomerda. 99-lik 528 58-91. Mana Damas bor ekan, 60 millionga, yili 2014-yil. Hamma joyi toza, zadni mos hammasi. Qanaqa ishkali yo'q ekan. Mana balonlari yangi turibdi, durabil balon qo'yilgan. Naqalar ham qo'yilgan. Nima edi? Esimdan chiqib qoldi. Xo'p, mana bu yerdan ko'rinishi, orqadan ham ko'rinishi 19ga 20 super ekan. Shuni ochib o'raylik-da, sabrni ko'ring. Orqani ko'ramiz. Choklari toza joyiga turibdi.
tarafı hem şunday. Taglarini hem ko'rsak, mana ko'rinishi. Toza mashina ekan, olmuş aytilyapti, kelishtirib beradi. Xo'p, chiqol taqilgan mashinaga. Cho'ktiribdi. Xo'p. Oldi salonlari, mana orqa salon. Chiqol taqilgan 144 000 km yurgan probega. Bir qo'la. Bir qo'l mashina. Buni variant qilsa bo'ladimi yoki naqdmi faqat? Faqat naqdda. Qayerdiki? Denovda, Denovdiki. Telefon nomeringizni ayting. 94lik 266 2045. Mana Matiz bor ekan, yili 2012 yil, 38 million so'm aytilyapti. 56 000 dedi, probegim? 59 000. 59 000 km yurgan. Konditsioner yo'q bu? Yo'q, Pollux. Pollux. Faqat benzinmi? Benzinda. Benzinda yurgan, taksi qilinmagan ekan, yo'q. Taksi. 59 000 yurgan mashina. Ya endi aytamanda. Taksi qilingan mashina. Kraska, kraska qanday kraska? Kraskasi yo'q. Kraskaga ham javob. Balonlari ham yangi turibdi. Yo'q, orqasi sal ishlangan. Ha, oldi balon yangi. Orqa balon o'rtacha. Chiqol taqilgan. Saloni super ekan, mana orqa ko'rinishlari. Zapaskasi ham joyida ekan. 38 millionga mana orqa stoplar ham almashtirilgan ekan, chiroyli qilib. Lekin yangi endi ko'p haydalmagan mashina. Jarqo'rg'onning mashinasi. Telefon nomeringizni aytasizmi aka? Telefon nomeri 93. 93lik? Yo'q, bilmayman odamda nomerini. 766. 766. 5535. 5535. 52 millionga Damas zo'r turibdi. Yili 2010 yil. Savdolashasizlar, kelishtirib beradi. Xo'p, mana aylantirib ko'rsatay sizlarga. Variantlarga bilmadim endi, bermasa kerak, variantga so'rashyapti hozir ham klientlar. Orqani ko'rsataman sizlarga. Mana orqa cho'k. Cho'klari joyida. Mana bu tarafdan ham. Mana bunisi qistirib qo'yilgan ekan. Ko'rib bo'lmaydi. Mana chiqol qilingan. Mashina yaxshi mana tepalari ham. Bismillah. Ana yo'q qo'yadikchi. Faqat naq sotasiz tog'a yo variantsi bo'ladi. Ha? Variantsi bo'ladimi? Yo'q, naq bizga. Naqda 141 000 km yurgan. Uchta variant shu qisqa qilmayapti odamni. Bo'ldi. Bo'lmasa nima o'ynaydi? 52 telefon nomeringizni ayting. Telefon nomer meniki yo'q, bilmayman. Ulimni qilib beradi kishilar hozir. Mana Matiz bor ekan, best Matiz. Yili 2009 yil, 35 million aytilyapti. Xo'p. Demeter balon qo'yilgan, yangi balon. Xo'p, sal xafa ekan mashina mana. Ko'ringlar. Super Matiz. Navli denolari ham bor. Kraska qayerlarda? Shu eshik tomonlarda. Eshik tomonlarda bor-a? Petnolari ham, kraska ham bor. Kraska eshigida petnolari bor yana. Super Matiz chiqol taqilgan. Salon ko'ramiz. Salon 205 000 km yurgan probega. Xo'p, mana bar. Video registrator. Xo'p, ishlar bor ekan. Buni savdo ham bo'ldimi? 30 ga bermadingiz, ha? Faqat naqd sotasiz. Ha. Qayerdiki? Termizdiki. Termizdiki. Agar Spark bo'lsa, almang. Ha, barter qilsa ham bo'ladi Sparkka. Telefon nomeringiz qaysi? 99lik. 573. 9827. Mana Damas bor ekan, 45 million so'mga, yili 2006 yil, birinchi yukskani oxiri. Xo'p, balonlari yangi turibdi. Yangi balon qo'yilgan ekan. Kraska qanaqa? Kraska shu
Oldu gibi kraskası, o gün joyu toz ekan. Buradık çiğnemi yazana. Ben arkadan görünüşü. Salonları. Kıra beygi ne için? 226.800. 226.000 ya? 226.000. Bunu bari mutlaka bilmem ya, nakt mı? Nakt 45. 45 geliştirir beri. Bu zat numarası ne kandı? Motor zat numarası karabükeye cevap. Cevap ha? Böyle. Telefon numarası zaten? 99'lik. 447. 447. 54.88. 54.88. Hayırdır ki? Sarısı yoldaşına bağlı. Sarısı yoldaşına 45 milyon sumga. Damas var. Yılı 2019 yıl. 80 milyon değil yaptı. Maloşlu süvet. Hop, ne bakılıyor? 4 de balon almıştırılgan. Mekke balon koyulgan. Uz 200 degen. Ya Bars balon eken. İki kılınan mı diyeyim onu? Hop, Bars balon koyulgan. Onu metaniyem var eken. Harajat qilingan mashinaga 2019 yili. Hamma joyi toza, kraskalar yo'q, petnolar yo'q. Toza, orqalari chiqol taqilgan, ko'zga qilingan, sumka qilingan, sumka qilingan, hammasi mana. Pol patolog tayyor, minishga tayyor qilingan mashina. Probegi necha? 42000 yurgan bo'ldi. 42000 km yurgan probegi. Savdo ham bo'ldim. Salta bugün ya, al 80 deyip durursuz. Geliştir bir defa, nakta. Hayırdır ki maşın? Uzun. Uzundur ki. Telefon numarı dedin. 91'lik. 91'lik. 586. 586. 11.82. 11.82. Ya o zaman onu bir kusteydi. Bir yengelik bana. Maşın bozuldu. Kum korkunluyum, yenge maşın bozuldu açıldı. Her şambı gün bölerek yani. Bir yerde çorşambı günü bula. Ha, bir yerde çorşambı günü kereyapsız. Damas bor ekan, yili 2018 yil 75 milyon deyilyapti. Balonlari yangi qo'yilgan, Demeter balon qo'yilgan, naqalar ham qo'yilgan. Kraska qanaqa? Toza ya. Kraskasi toza. Super Damas. Mana orqa nimalari ham kameralari bor. Toza maşını eken. Aka ne ispo soda bugün mü? Probeki ne için? 57.000 fakat ne sotası? Telefon numarı da etin. Neçilik? 91'lik. 99'lik 700 ne için? 33. 91. Hemi joyu cevabı aç. Kanakın ması yok. 100%. Meta o'rnatilgan mi? Benzinda. Chiqqandan beri benzin yo'q. Ha, bir qo'l benzinda yuribdi. Mana Damas bor ekan. 2019 yil 80 million aytilyapti. 2019 dekabr chiqqan oxiri. Deyarli 2020, mana balonlari ham yangi turibdi. Kraskalari ham toza, javob mashinaga Stromax balon qo'yilgan. Ko'rinishi bu yerdan ham. Salonni ko'ramiz. Uni orqalari ham yangi turibdi. Probegi 18000 km yurgan probegi. Polni radniy, balonni almashtirmaganmiz? Balonni almashgan faqat. Almashtirgansa mexki. Mexki balon qo'yilgan, gaz balonchi? Yo'q. Benzinda yuribdi. Savda ham bo'ldimi? Aytdim ularni. Savda 70 bo'ldi. 70 ga bermadingiz, 80 deb turibsiz. Faqat naqd sotasiz. Ha, naqd sotam. Qayerdiki mashina? Sherobod. Sherobodniki. Telefon nomerini ayting. 91lik. 910-56-13. Telefonga bog'lanasizlar. Xo'p, Damas sotiladi 70 million so'm, yili 2015-yil. Balonlar yomoshdan, balonlari yangi turibdi.
Arkadan görüyoruz. Süper demesi iken. 2015. Açın yaptık. Salon diyeyim görüyoruz. Çıkol takılgen. Yıllar gen. Prebegi ne çeke? 135. 135 bin kilometre yürgen. Zat ne mas? Daha da oylar. Hamma joyi zakon. Chetga. Bo'ldi, telefon nomeri zating. 97lik. 97lik 534. 534 88 24. 88 24. Bu savdo ham bo'ldimi? Savdo bo'ldi. Nech pulga beradiz? 60. Ha, 60 ga bermadiz, faqat naqd sotasiz. Naqd. Bo'ldi.